Qush qafaslari bilan tanishtiramiz. Bular nechiga nechi размер i? Bu 75 ga 45. 45 o'rtasidan bo'linar ekan. O'rtasi bo'linadi. Ha, Baland ham o'rtasini bo'laveradi. Olib qo'ysa ham bo'ladi, qo'yib bersa ham bo'laveradi bularda, aka. Bular местный qafaslarimizdan, aka. O'zbekiston narxi qancha? Narxini 220 ming оптом ga chiqaryapmiz, aka. Degan оптом chiqarasiz. Bularchi? Bular tilla цвет 170 ming so'mdan beryapmiz, aka. Bularimiz-chi? Bular 120 mingdan. 120 ming so'm. Bunisi 100 ming so'm, aka. Bu декоративный qafasimiz 100 Декоративный ming so'm. qafaslar. Hammasida oz-moz kami bor, a? Ha, Narxlarni qilib berasiz. Oz-moz o'tib ham beradigan xonasi bor. 50 ming. Yo'q. Ko'pchilik adashadi, bu qafasimizda ikki xil bo'ladi, narxi ikki xil bo'ladi. Ha, 40 mingga 50 ming so'm, aka. 40 mingga 10 ming разница si bor. Nimaga desanglar ham, bu tomon qisib qoladi o'zi tortib. Bu tushib chiqadi. Shuni hisobiga bunisi ancha arzonroq. Bular ham shulardan. Hammasi har xil ranglardan bor ekan, a? Ha, bu Pastichi? qafaslarimiz 200 ming so'mdan. Bu ham o'rtasi bo'linadi, olib qo'ysa ham bo'ladi. Olib qo'ysa ham Oq bo'ladi. или qorasi, Oq aka. qorasi bo'ladi. Bu местный qafasimiz oz boshida olganimizdanmi? Yo'q, bu bir размер kichkinasi, aka. Nechiga necha? 70 ga 35, aka, bunisi, aka. Narxi qancha bu? Bu 190 ming so'm beryapmiz, Bu aka. tilla ranglarimizchi? Tilla ranglar 120 mingdan, простой rangi 100 ming so'mdan, aka. 20 so'm разница si Ansi bor. декоративный qafaslarimiz zontiligi 120 ming so'mdan qilib beryapmiz, aka. Ko'chaga osib qo'ysan ham bo'laveradi. Оптом ga arzonroq xonasi bor, aka. Bularimiz-chi? Bulari 100 ming so'mdan. Bular bedanalarga, nimalarga bular? Bular Asosan. qushlarga, aka. Bunday Asosan ilib bersa, ja sifat berib turadi bular, aka. Sifat berib turadi. Bu Bularimiz-chi? shuni простой rangi bor, 90 ming so'm, aka. Ha, 85 ming so'm оптом ga chiqaramiz, aka. Telefon nomeri aytib yuboring. 94 aka. Ha? 978 66 60, aka, kelishaveradi. Don, qafas, assortimentlar bor, aka. Bo'ldi, rahmat.